alaykum azizlar. Bugun siz bilan Muqaddas Taylanova navbatdagi darsni boshlashga tayyor. Demak, 3-darsimizni boshlaymiz. 3-darsimizda biz sizlar bilan koreys tilida undosh harflarni o'tamiz. Lekin undosh harflarni boshlashdan oldin sizlarni ozgina savol-javob qilmoqchiman. Diktant shaklida oldingizga daftar va ruchkalaringizni oling. Sizlar bilan diktant yozamiz, aynan unli harflar bo'yicha. Men demak harfni talaffuz qilaman, siz esa koreychasiga yozishingiz kerak bo'ladi. Qancha yozganing nechta to'g'ri bo'lsa, kommentariyaga yozishni unutmang. A. Tekshiramiz. Yozilish qoidalariga ham e'tibor bering. Tepadan pastga va yonga qarab ketyapti, to'g'rimi? Yozilish jihatidan. Ya. Tekshiramiz. Menimcha ko'pchiligingiz to'g'ri yozyapsiz, to'g'rimi? Annyeonghaseyo. Assalomu alaykum azizlar. Mening ismim Muqaddas. Bugundan men sizlarga koreys tilidan dars berishni boshlayman. Tanishganimdan xursandman. Menimcha hamma koreys tilini o'rganishga qiziquvchilar hozir tomosha qilyapti. Xo'p, albatta har qanday tilni o'rganishdan oldin biz ushbu tilni, mamlakatini, tarixini, madaniyatini bilishimiz kerak bo'ladi. Fikrimga qo'shilasiz degan umiddaman. Xo'p, demak, biz bugun birinchi darsimizda umuman Koreya va uning tili, tarixi, madaniyati haqida qisqacha tanishamiz. Biz o'rganadigan til aynan Janubiy Koreyaning Seul shevasi, ya'ni adabiy tili hisoblanadi. Bilasiz, Koreya ikkitaga bo'lingan, shimoliy va janubiy. Biz siz bilan o'rganadigan til aynan Janubiy Koreyaga tegishli. Uzoq Sharq mamlakatlari ichidagi eng go'zal sharqona mamlakat Janubiy Koreya hisoblanadi. Demak, boshladik. Demak, albatta ko'pchilikning nazarida koreys tili xuddi Xitoy tili, yapon tili singari murakkab bo'lsa kerak va iyerogliflardan foydalanilsa kerak deb o'ylaydi.